Gapirmayman deymanu, gapirmasam bo'lmadi. Instagramga qatga kirsangiz, ayollarni eshitish kerak, ayollarni tushunish kerak, ularni tushunish uchun ularni tinglash kerak, ularni o'zini joyi kerak, ularni o'zini fikri bo'lishi kerak, ayollarni rozi qilish kerak. Qachondan beri bir ummatni farzandi, bir O'zbekistonni o'g'loni, bir musulmon inson, bir erkak kishi xizmat qolib, maqsad qolib, da'vo dard qolib, bitta xotinni rozi qilishga, bitta xotinni nafsini qondirishga umrini sarflagan bo'lib qoldi? Qachondan bu narsa paydo bo'ldi? Nima uchun nafs deyapman, aytaymi? Ayollarni biz eshitmadikmi? Biz eshitdik. Ayollar, masalan, mani eshitayotgan, shu vaqtgacha sizlar uzoq yillar, ming yillar nonni qo'lda yopardinglar. Hozir magazindan olib chiqilyapti. Sutni qo'lda sog'ardinglar. Hozir magazindan olib chiqilyapti. Xamirni qo'lda qilardinglar. Hozir magazindan olib chiqib berilyapti va buni erkakni cho'ntagidan qilyapti. Ayollarni eshitmayapmizmi? Kirni qo'lda yuvardinglar. Hozir mashina yuvyapti. Порошок ini ham, tokini ham erkak kishi to'layapti. Bolani tegini sizlar yuvardinglar. Hozir pampers qilyapti. Uni ham pulini erkak to'layapti. Ovqat qiladigan har xil texnologiyalar, har xil guruch pishiradigan, fri pishiradigan bir narsa, bir narsa narsalar. Butun hozirgi zamonaviy industriya, texnologiyani hammasi xotin kishini qo'lini bandlikdan olib, uni rozi qilish uchun, erini cho'ntagidan pul olish uchun ishlayapti. Yana biz rozi qilmayapmizmi? Qachongacha bir erkak kishi, bir jamiyatda a'zosi dunyoda o'zini o'rnini topib, xizmat qilib, vatani uchun, millat uchun qayg'urish o'rniga bir ayolni nafsini roziligi uchun harakat qiladi? Qaysi jamiyatda erkaklarga qanaqa bo'lish kerakligini xotin chiqib o'rgatadigan bo'lsa, bilib qo'yinglar, u jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Illo onasi bo'lsa farzandiga aytishi mumkin, "O'g'lim, erkak kishi bundoq bo'ladi", deb. Qatga qarasangiz, o'zi bitta oilani qoyil qilmagan, o'zi oilasi bo'lsa ham, ana yerda erini o'zi boqadi, chiqadi internetga, ayol joyi bo'lishi kerak, ayol unaqa, hech kimga eshitmanglar, hech kimga bo'ysunmanglar. Sizlar endi o'ylashinglar mumkin, ha, bu johil ekan, bu zolim ekan. Mani qanaqaligimni mani uyimdagilar biladi. Man bu yerga chiqib maqtanishim, tushuntirib berishim, ko'rsatib berishim shart emas. Pozitsiyamni aytishim mumkin. Shavkat akam borlar, ayollarni huquqlari to'g'risida gapiradilar. Shavkat Hasan, Shavkat akamga man qo'shilaman hamma videolarga, o'sha yerdan bilib olsanglar bo'ladi. Qolganiga, do'stlar, bilib qo'yinglar, bitta ayolni nafsini qoniqishi uchun butun umrimni man sarflamayman любой ga. Bunaqa erkaklarni biz agar tarbiyalasak, bizani qo'limizda na dunyo bo'ladi, na davlat bo'ladi, na oxirat bo'ladi.